Axir sen uyingdagilar uchun uchrashuvga chiqqansan-ku. Shuning uchun ham uyga tezroq borishim kerak. Faqat senga aytadigan gapim bor. Mayli, unda fikrimni davom ettirmayman. Agar uyimiz issiq bo'lsa, bemalol kiyimlaringni yechib, alishtirib olishing mumkin. Bilasanmi, seni qoplasa og'zing kuyadi. Kiyimimni yechishga yordamlash bo'ladi. Albatta. Nimagadir akamam boshqacha bo'lib qolganlar. Akis ko'nmayapti. Nimaga ko'nmayapti? Bolalar, so'ringlar chamakilardan. Telefonda kim bilan gaplashadi?